Senat 18-yi yalpi majlisida O'zbekiston va Rossiya hukumatlari o'rtasidagi harbiy havo kemalarining mamlakatlararo havo hududidan foydalanishini ma'qulladi. Bu xabar ayrim ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarini o'ylantirib qo'ydi, xususan nahot rus harbiylari ta'siriga tushib qolsak deya muhokamalar boshlandi. Senator Valeriy Tyanning aytishicha, hujjat bilan harbiy havo kemalarining boshqa davlat havo hududidan uchib o'tish jarayoni soddalashtiriladi. Ruxsat olish va parvoz qilish vaqti kamayadi. Aslida-chi? Gap nimada? Ayni kelishuv birinchi galda O'zbekistonning manfaatlariga to'la mos keladi. Hujjat harbiy mahsulotlarni yetkazib berish shartlarini soddalashtirib, tashkiliy masalalarda qaror qabul qilish tezligini oshiradi, deydi senator. 2016-yil 29-noyabr kuni Moskva va Toshkent o'rtasidagi harbiy texnikaviy aloqalarni yanada rivojlantirish bo'yicha hamkorlik hujjatlari qabul qilingandi. Keyinroq 2018-yil 29-mart kuni Yerevan shahrida o'tkazilgan Army Hightech 2018 xalqaro ko'rgazmasida O'zbekiston va Rossiya hukumatlari vakillari 10 dan ortiq harbiy 1035M vertolyotlarini xarid qilishga kelishib olgandi. Senator ta'kidlagandek, harbiy mahsulotlarni yetkazib berish shartlari soddalashtirilishi, rasmiyatchilik ishlari kam vaqt olishi kerak. Senat ma'qullagan bitim aynan mana shu shartlarning paydo bo'lishiga yo'l ochib beradi. Jumladan, vertolyot va boshqa harbiy mahsulotlarning yetkazib berishda harbiy uchoqlarning parvozida kamroq masalalar paydo bo'ladi. Shavkat Mirziyoyev 2018-yil 9-yanvar kuni parlament tomonidan ma'qullangan mamlakatning yangi tahrirdagi mudofaa doktrinasini imzolagandi. Unga ko'ra, yangi tahrirdagi mudofaa doktrinasi O'zbekiston Respublikasining mudofaa salohiyatini oshirish, professional armiyani tayyorlash hamda mudofaa maqsadidagi harbiy texnikaviy sanoatni rivojlantirishga yo'l ochishi nazarda tutilgan. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev ayni bitimni ratifikatsiya qilish haqidagi hujjatni ham imzoladi. Aynan mana shu omillarni inobatga olgan holatda biz muhokamalarga jiddiy tus berish kerak emasligini ta'kidlamoqchimiz. O'ylaymizki, bu faqatgina O'zbekistonning harbiy salohiyatini va harbiy texnikaviy salohiyatini oshirish uchun xizmat qiluvchi bir bitim edi xolos.